Koreyada o'zbeklar qanday joylarda ishlasa bo'ladi? Bugun sizlar bilan Koreyada 7-8 yildan beri yashab kelayotgan o'zbek qizlarimizdan bilib olamiz. 2015 yili Koreyaga kelib, birinchi qilib ko'rgan ishim zavod bo'lgan. Undan keyin koreys tilini o'rganib, magazinda, restoranda, go'zallik salonida va bog'cha akademiyalarida ingliz tili o'qituvchisi bo'lib ishlaganman. Hozirda esa kompaniyada ishlab kelmoqdaman. 2016 yil Koreyaga kelganimda o'zbeklar unchalik ko'pmas edi. Lekin xonadoshlarim orasida o'zbek qizlari bor bo'lganligi sababli menga ish topishda yordam berishgan. O'sha vaqtda koreys tilini yaxshi bilganim uchun birinchi ishlagan joyim Soat magazini bo'lgan. Magazinda sotuvchi bo'lib ishlaganman, restoranda oshpaz va ofitsiant bo'lib ham ishlaganman. Undan tashqari telefon magazinida konsultant bo'lib ishlaganman. Hozirda esa kompaniyada ishlab kelmoqdaman.